Bu video o'zi kimlarga to'g'ri keladi? Har bitta odam o'zini passiv daromad yaratgisi keladi. Shu sababdan ularga ham kerak bo'layotgan bo'lishi mumkin. Bu kriptovalyuta emas, forex emas. Tez pulga ishonmagan, kazino, tradinglarga qarshi va shu soha orqali 23 yoshligimdan boshlab pensiyaga chiqqanman. O'zi aksiya nima, qanaqa qilib sotib olsa bo'ladi, qaysi broker ishlatgan ma'qulroq? Assalomu alaykum, do'stlar, sizni ko'rganligimdan xursandman. Xudo xohlasa, bizni aksiyalar haqida gaplashib o'tib ketamiz. O'zi aksiya nima, qanaqa qilib sotib olsa bo'ladi, qaysi broker ishlatgan ma'qulroq, qanaqa portfel tuzsa bo'ladi va qaysi odamlarga ko'proq to'g'ri keladi, shu haqida gaplashib o'tib ketamiz. Yana halol yoki halol emas joylarini ko'rsatib o'tib ketaman sizlarga va qancha pul topsa bo'ladi, qanaqa pul ko'paytirish strategiyasini ham tushuntirib o'tib ketaman sizlarga. Videoni oxirigacha ko'rsanglar. Aksiyani tushuntirishimdan oldin sizlarga bitta narsani aytib qo'yay. O'zi bu sohadan qancha odamlar pul topgan, necha puldan necha pul ko'tarishgan, shu narsalar bo'yicha sizlarga informatsiyani berib o'tib ketaman. Birinchi odamimiz bu Jolin Patrolius. 3 months. Avstraliyadan chiqqan oddiy yigit. Bu odamga ko'p investorlar ko'rib juda ham hayratda bo'ladi. 2020-yildan boshlab shu odam aksiyalar orqali 120 million dollar kapital yig'ib borgan. Bu kriptovalyuta emas, forex emas. Ko'proq Tesla, Nvidia va Palantirga o'xshash kompaniyalarga kiritib borgan. Agar shu kompaniyani tushunmayotgan bo'lsangiz, video davomida hammasini tushuntirib o'tib ketaman sizga. Bu odamimiz tez pulga ishonmagan, kazino, tradinglarga qarshi va 2022-yilda katta qulashida ham sotmagan aksiyalarini. Aynan shu sabr qiyinchilikdan o'tgandan keyin juda katta foyda qilgan. O'zi uni strategiyasi qanaqa? Kunlik sotib olib торговля emas, forex emas, signallar orqali торговля emas. Bir yoki uchta aksiyalarni saralab olib, 2 yil, 3 yil kutib o'sha narsasini sotib yuboradi. Misol uchun sizga tushuntirib o'tib ketaman. Aksiyalar narxi pastga tushib chiqib boradi. Narxlari tushib borganligida sotib oladi va narx chiqqanligidan keyin sotib yuboradi, qanchadir muddat kutib. Oddiy misolda telefonlar narxi faraz qilamiz, Apple narxi bilgan bo'lsanglar, mana shu yil deklaratsiyalar orqali ko'payib, narxlari qimmatlashib ketdi. O'sha payt sotib olganligingizda 200-300 dollar foyda qilgan bo'lardingiz. Shunaqa sifatda spekulyatsiya qilib торговля qilgan bu odamimiz. Bu odamimiz qaysi aksiyalardan ko'proq pul qilganligini so'rasangiz, Tesla kompaniyamiz, bilsangiz, Ilon Maskga tegishli. Bu odam Ilon Maskga ishonganligi uchun, именно Donald Tramp bilan yaqin bo'lganligi uchun informatsiyalar orqali shu kompaniyalarga kiritib qo'ygan va juda katta foyda qilgan именно erta yo'nalishida. Nvidia degan aksiyamiz bor. Shu kompaniyaga ham sun'iy intellekt hali boshlanishidan oldin shu kompaniyaga ishonib pullarni kiritib qo'ygan va juda katta foyda qilib olgan. Va shu odamga juda katta hayratda qolaman, sababi 50 ming yoki 20 ming dollarlik pozitsiya ochmaydida, 5 million, 3 million, 20 million dollarlik aksiyalarni sotib olib, qanaqadir vaqt muddatida kutib juda katta foydalar qiladi. Xo'p, keyingisi bu GameStop aksiyalarini sotib olgan odam. Juda qiziq informatsiya. Именно 2020-yilda bu odam sotib olgan. U odamni oti Keyt Gill. Bu история haqida video ham chiqqan, ko'rsanglar bo'ladi. Bu odamimizni boshida 53 million dollar pul kiritib GameStop aksiyalariga bir yildan keyin 48 million dollar pulga ega bo'lgan 2021-yilda o'zida. 20-yilda kiritib, 21-yil ichida 48 millionga aylangan bu pullari. Bu degani pozitsiyasi 900 x oshib borgan. Hozirgi payt sotolmaganligida 2024-yilda o'zida 200 million dollarga baholanardi shu odam aksiyalari. Hozirgi kunda 268 millionga baholangan bo'lar edi. Bugun o'zi nimalarni ko'rib chiqamiz? Aksiya o'zi nima, kimlarga to'g'ri keladi, qanaqa turlari bor, kompaniya qanaqa ochiladi, bank yoki IPO turlari, IPOgacha va IPOdan keyin holatlari, broker qanaqa ishlashi, bozorlarni solishtiramiz, forex, kripto va hokazo. Aksiya orqali qancha pul topsa bo'ladi o'zi va portfel qanaqa tuzilishi bo'yicha gaplashib o'tib ketamiz. Bu video o'zi kimlarga to'g'ri keladi? O'rta daromadli yoki sohani o'rganmoqchi bo'lgan odamlar, bankirlar bo'lishi mumkin, har oy foyda topishadi, qayerga pul kiritishni bilishmaydi. Ular ham qiziqishadi именно aksiyalarga va mana shunaqa yo'nalishga. Buxgalterlar bo'lishi mumkin, menejerlar bo'lishi mumkin. Har bitta odam o'zini passiv daromad yaratgisi keladi. Shu sababdan ularga ham kerak bo'layotgan bo'lishi mumkin. Mutaxassislar, treyderlar, bir xil treyderlar forex yoki kriptovalyuta, boshqa narsalarga aralashib ketgan bo'lishadi va pullari zararda turgan bo'lishi mumkin yoki pullarini yo'qotib yuborgan bo'lishi mumkin va stabil daromad qilmoqchi bo'layotgan odamlar bo'lishi mumkin. Davlat ishida ishlaydiganlar vaqti juda kam bo'lishi mumkin, ularga vaqtini ajratmasdan tezroq pul topish, passiv daromad yaratish. Frilanserlar bo'lishi mumkin, например, marketolog, targetolog, boshqa har xil turli odamlar, o'zini professiyasiga bog'langan odamlar. Endi logistlar o'zi yaxshi pul topishadi, qaysi joyga pul kiritishni bilishmaydi. Shu sababdan ularga ham juda ham kerak bo'ladi. Chet elda yashab yurgan juda ko'p odamlarni ko'rdim. Bu odamlar qiynalib O'zbekistonga qaytib kelgisi kelishadi. Yaxshi pul topishadi, но o'sha pullarni bekordan bekor moliyaviy savodxonlik yaxshi bo'lmaganligi uchun ketkazib qo'yishadi. Va shu narsaga. Passiv daromad orqali ko'paytirib, ular foydasiga chiqib olishi mumkin. Va tadbirkor investorlar, biznes qilib o'xshatolmaganlar. Например, o'zimda ham juda ko'p bo'lgan bu narsa. Man ham ko'p biznes ochganman va o'xshatolmaganman, chunki aktiv bilan passiv biznes borda. Bu odamlar ozgina chalkashib ketgan bo'lishi mumkin, shu sababdan bizneslari bankrot bo'lgan bo'lishi mumkin. Bularga именно passiv daromad yaratganligi juda ma'qul bo'ladi. Investitsiya qilib kuyganlar, har xil investorlar bor, uyga tikadi, nimadirga tikadi, tushunmasdan kuyib qolishadi. Va shu sababdan ularga maslahatim, aksiya kirib borsa, pullarini xavfsiz va halol ko'paytirib olsa bo'ladi. Moliyaviy savodxonlik oshirmoqchi bo'lgan odamlar, bir xil odamlar bo'ladi, o'sha leveliga tayyorlanib kelmagan bo'ladida. Faraz qilamiz, o'zimda ham bo'lgan, bittada 1 million dollar pul topib qo'ygan paytim bo'lganda, man bilmaganman qayerga pul ishlatishni va sarflab yo'q qilib yuborganman. Shu pul bankrot bo'lishimga katta ta'sir qilganda. Shu sababdan aytyapman, moliyaviy savodxonligingizni ham ancha kuchaytirishingiz kerak bo'ladi. Qisqacha, o'zim man kimman? Ko'pchilik odam so'rashi mumkin: "San aksiyalar o'zi haqida nima gapiryapsan, sen o'zi mutaxassismisan, kimsan?" deb so'rashi mumkin. Mani otim Ismoilov Hojiakbar, tadbirkor va investorman. Shu aksiya sohasida 7 yildan beri ishlab boraman, trade qilaman, investitsiya qilaman, spekulyatsiya qilaman va hokazo. Va 3 million dollarlik portfelni boshqarganman va shu aktivlar orqali hozirgi payt ikkita passiv biznes yaratib qo'yganman. Birinchisi bu Wanderlux kompaniyasi, ko'chmas mulklarga bog'langan, 1 million dollardan оборот i kattaroq yiliga. Ikkinchisi bu OnVision degan startap. Bu kompaniya уже 3 million dollarga baholanmoqda hozirgi kunda. Va shu soha orqali 23 yoshligimdan boshlab pensiyaga chiqqanman va hozir ishlamasam ham oylik pul daromadim kelib turadi, uxlasam ham, tursam ham va hokazo. Endi, do'stlar, biz mavzuga kirish qismiga keldik. Daftar, ruchkalarni olib olinglar, diqqatlik bilan ko'rishni boshlanglar, chunki juda ko'p informatsiyalar berib o'tib ketaman sizlarga. Ho'p, birinchisi, biza investitsiya aktivlar turi haqida gaplashib o'tib ketamiz. Investitsiya bu pulingizni ishlatish, to'g'ri pul joyiga kiritish. Bizda turlari bor. Aksiyalar, bu stocks deb ataymiz. Kompaniyani ulushini sotib olib foyda qilasiz, narxi o'ssa, kapitalingiz ham o'sib boradi. Dividendli aksiyalar bor. Dividendli aksiyalarda siz kompaniyani sotib olasiz va kompaniya sizga har oy yoki har kvartal, 3 oy sizga oylik daromadda pul berib turadi, nechadir foiz. ETF o'zida bitta instrumentda ko'p kompaniyalar yig'ilgan bo'ladi, siz risksiz kirsangiz bo'ladi. Bu anaqaga eng xavfsiz narsalardan biri. Ho'p, obligatsiyalar, kompaniya yoki davlatdan qarz berish, xavf past va daromadi ham past bo'ladi. Penny stocks, kichik kompaniyalar, kapitalizatsiyasi kam bo'lgan kompaniyalar, potensiali juda katta bo'ladi va juda katta foyda qilishingiz mumkin. Bir xil tanishlarim bor, 50 000 dollar pul kiritib, 800 000 dollar yoki 1 million dollar qilib qo'ygan joylari ham borda bir kvartalni o'zida. Bu нереал narsa, bir kvartal degani 3 oy o'zida, ammo xavfi juda yam yuqori bu narsalarda. Opsionlar, opsionlarda 50ga 50 joyi bor, sababi siz bir xil joylarda ruxsat berilgan joyi bor musulmonlar idorasidan, bir xil joylarda запрет joylari bor. Sababi siz kapitalingizni ushlab borishga juda yam yaxshi instrumentdan biri. Bu murakkab instrument, katta risk va faqat tajribali odamlar uchun to'g'ri keladi. Keling, do'stlar, endi sizlarga qanaqa kompaniya ochilishi va qanaqa shu kompaniya orqali foyda qilishingizni tushuntirib o'tib ketaman. Bilsanglar, o'sha kompaniyani ulushini sotib olasiz, to'g'rimi? Sotib olganingizdan keyin, sotib olishingizdan oldin shu kompaniyani analiz qilishingiz kerak. O'zi kompaniya реальный mi, реальный emasmi, qanaqa yurib borgan, shu narsa istoriyasini bittalab gapirib o'tib ketaman sizlarga. O'zi kompaniya ochilishidan oldin, aksiyalarga chiqishidan oldin qaysi etaplardan o'tib boradi va bizani qo'limizgacha yetib boradi, shu narsani ham gapirib o'tib ketaman sizlarga. Endi boshladik. Bizada ikkita odam bor, faraz qilamiz, bittasi Og'abek, bittasi Islombek. Og'abekda ideya bor, Islombekda pul bor. Og'abek Islombekka oldiga borib, biznes ideya bilan boradi: "Keling, mani biznesimga pul kiriting, investitsiya qiling", deydi. "Ho'p", deydi. O'sha payt biznes yaraladi. O'sha payt biznes yaralgandan keyin sherikni bo'lishib olishadi: mana bu odamda 50%, bu odamda 50%. Shundan keyin bu odamlar расход qilishni boshlaydi. Faraz qilamiz, 100 000 dollar kiritdi bu odam, расход larni qilib bo'lgandan keyin ofisga, bunga расход qilib bo'ldi Og'abek va pul qolmadi. Endi aytadi Ilhombekka: "Keling, yana pul manga kiriting", deydi. U odam: "Manda pul yo'q". Endi ularda ikki xil tanlov bor: bankdan pul olish yoki IPOga chiqarish kompaniyasini. Endi qiziq tomoni, IPOga chiqarilgandan keyin bizga o'xshagan investorlar sotib olishi mumkin. O'shandan keyin shu aksiyalarni biz aniq taniq ko'rib olishimiz mumkin. Keldi, shuni ham gaplashib o'tib ketamiz. Bankdan bu kompaniya qarz olsa, kredit bor, foiz bor, qarz, bu ularga to'g'ri kelmaydi. Eng oson varianti bu kompaniyani ulushini sotish, bizga o'xshagan odamlarga kompaniyani ulushini sotish va o'shanaqa orqali biz bilib olamiz. Qarz yo'q ularda, investorlardan pul tortib olishadi bular. Endi sizlarga IPOgacha bo'lgan narsani gapirib o'tib ketaman. Kompaniya o'zi yopiq bo'ladi IPOga chiqishdan oldin. Faraz qilamiz, manga o'xshagan odam birja orqali sotib ola olmaysiz bu aksiyani, yopiq aksiya bo'ladi. Faqat kattaroq puli bor odamlar kelib, o'sha kompaniyani 20%, 30 foizini olaman, например, 1 million dollar turibdimi shu kompaniya, "Man 200 000 yoki 300 000 dollar pul kiritaman, manga muncha foiz berasan", deydi. Shunaqa katta сделка lar bo'ladi undan oldin, IPOgacha. U jarayonda tekshiruvlar, boshqa narsalar bo'ladi. IPOdan keyingi holat, kompaniyamiz birjaga chiqadi. Birjaga chiqqandan keyin bizga o'xshagan odamlar kichkina miqdorda sotib olishimiz mumkin bu aksiyalarni. Faraz qilamiz, birjaga chiqqandan keyin 10% yoki 20%ni chiqarishadi. 1 million dollar turibdi narxi kompaniyani, 20% bu 200 000, to'g'rimi? 1 millionta aksiya chiqarishdi 5 dollardan, 10 dollardan va biza odamlar har bittasini 5 dollardan, 10 dollardan sotib olishga huquqimizga ega bo'ladi. O'shandan keyin bizga o'xshagan odamlar sotib olib, shundan foyda qilishimiz mumkin. Endi so'rashingiz mumkin, bu kompaniya sotib olganligimdan keyin kompaniya nolga tushib ketmaydimi yoki man zararim qilib qo'yishim mumkin, deyishingiz mumkin. Bu kompaniya IPOdan chiqishdan oldin juda ko'p tekshiruvlardan o'tadi. Tekshiruvdan o'tgandan keyin birjaga chiqishga huquqi bo'ladi. Undan oldin chiqishga huquqi yo'q bo'ladi. Endi, do'stlar, broker haqida gaplashib o'tib ketamiz. Broker o'zi nima? Investor aksiyalarni to'g'ridan to'g'ri sotib ola olmaydi. Broker bu o'rtakashimiz bo'ladi. Счёт imizni ochib beradi, siz xohlagan aksiyalarni saralab beradi, saqlab beradi aksiyalaringlarni va sug'urta bilan himoyalab beradi portfelingizni. Bu degani siz pulingizni brokerga kiritib, aksiya bozoriga спокойно kirib sotib olsangiz bo'ladi. Endi so'rashingiz mumkin, qaysi brokerlarda ishlashim mumkin desangiz, IBKR degan brokerimiz bor, Webull degan brokerimiz bor, Ameritrade degan brokerimiz bor va Thinkorswim bor. И undan keyin Freedom Finance bor. Freedom Finance bilan yaqinda gaplashdim, O'zbekistonda filiali bor. 2026-yilda международный aksiyalarga chiqish, xudo xohlasa, anaqasi bo'ladi. Hozir faqat O'zbekiston aksiyalarini sotib olsangiz bo'ladi. Международный ga chiqsa, bu degani zo'r imkoniyat beriladi, sababi hozir stop qilib qo'yishgan, faqat 100 000 dollar pulingiz bo'lsa, aksiya sotib olsangiz bo'ladi. U yerda juda ko'p minusda kiritib qo'yishgan. Endi, xudo xohlasa, prezident указi bilan yengillanishi mumkin. Endi, do'stlar, biz bozorni solishtiramiz. Bizda bozorlarimizda kripto bozori bor, forex, metal va aksiya bozorlari bor. O'zi nimaga aksiya yaxshiroqligini tushuntirib o'tib ketaman. Ликвидность juda yam yuqori. Ликвидность degani aksiyalar bozorida juda ko'p pul aylanadi. Faraz qilamiz, kriptovalyuta bozorida 2 yoki 3 trillion dollar pul aylanadi. O'sha ham ko'proq fokus kriptovalyuta qaysi, bitcoin bilan efiriumga bog'langan. Qolgan memcoinlarga вообще qiziq emas. Forexda kuniga 2-3 trillion pul aylanishi mumkin и aksiyalarda 127 trillion pul aylanadi. Juda katta likvid degani kapitalizatsiyasi juda katta va реальный kompaniyalar ham juda ko'p. Va esinglar tursin, biz cash akkaunt торговля qilamiz, bu qimor emas. Ho'p, endi, do'stlar, biz portfel tuzishga gaplashib o'tib ketamiz. Bizada ikki xil portfel bor. Birinchisi bu spekulyant, ikkinchisi bu uzoq muddat portfelimiz. Spekulyant portfelimizda biza qisqa muddatli торговля qilamiz. Bir oylik, haftalik yoki kvartalniy торговля bo'ladi. Ozgina yuqoriroq riski bo'ladi va tez foydaga chiqishingiz ehtimolligi yaxshi bo'ladi. Uzoq muddatli portfelimizda biz ETFlarga kiritib qo'yamiz, eng безрисковый dividend aksiyalarga va boshqa barqaror o'sish ko'rib boramiz. O'zi eng to'g'risi, gibrid portfel yaratgan yaxshiroq. Man o'zim gibrid portfel yaratganman. Man o'zim aksiyalar narxi pastga tushib borganligida sotib olib, tepaga chiqqanligida foydasini kiritib boraman va shunaqa spekulyatsiya qilib, foydamni ko'paytirib borganman. Qaranglar, endi sizlar qancha pul topishingiz mumkin, shu narsalar bo'yicha ham gaplashib o'tib ketamiz. Aksiyalarda 30 yoki 200% kvartaliga, bu 3 oyda deyishim mumkin. Bu aktiv strategiya qilsangiz, riski o'rtacha bo'lganligida, spekulyatsiya qilganligingizda. Dividendli aksiyalarda просто narximiz o'sib boradi va har oy siz o'zingizga qanaqadir miqdorda pulingizni olib borasiz. Penny stocksda 300%dan 1200% kvartaliga, bu juda yam нереал foyda. Bu degani 10 000 dollar kiritsangiz, 30 000 dollardan 320 000 dollar, 360 000 dollarga chiqib qo'yishingiz mumkin. Bu risk juda yam yuqori, nolga tushib ketishi ham mumkin, shu narsani ham esinglarda tursin. Undan keyin bizada ETFlar bor. ETFlarda bunchalik katta emas foydamiz, chunki bu eng riski yo'q aktivlardan biri bo'ladi. 10 yoki 35% yilligi bo'lishi mumkin. Shu sababdan noldan boshlaganlarga bu mos to'g'ri keladi. Bankka kiritgan, harom narsa kiritgandan ko'ra shunga kiritib qo'yganlik qiziqroq bo'ladi. Do'stlar, bu kontentni oxirigacha ko'rgan bo'lsangiz, обязательно layk qo'yish esingizdan chiqmasin va qanaqadir informatsiya bo'lsa, keyingi videolarda shu narsani olib chiqaman, kommentariy yozib o'tib ketsangiz bo'ladi. Qanaqadir savollaringlar bo'lsa, kommentariy yozib o'tib ketsanglar, keyingi videoda shu narsani olib chiqamiz, xudo xohlasa. Va mani kanallarimga obuna bo'lib qo'ysanglar, moliyaviy savodxonlik bo'yicha informatsiyalar berib o'tib ketaman, aksiyalar bo'yicha, investitsiya bo'yicha. Telegram kanalim bor, YouTube'im bor va обязательно Instagramim bor, hammasini ko'rib o'tib ketsanglar bo'ladi.